Keling, manimcha, mana shu ko'tarishib qo'ying. Aka, idealga urib olib keldingizmi? Ha, raps boshqa o'zini nimasida, eski ratsionda nima qilyapti? Raps to'g'ri. Raps, makka, arpa qilib, mana shu makroydi, hammasi ichida aralashdi, to'g'ri qo'yib, har bittasi bor yurmaydi. Natija yaxshi zo'r ekan. U ham yaxshi, uni ham lekin bu aralash va unaqa yurmaydi, nima? Turibdi mana, raps, makka hammasi turibdi. Makka bilan raps qo'ydim, vitaminlar ham tugadi. Hammaga tavsiya qilaman. Bu ilmiy nima bo'lgani u, nima deydi? Ilm bilan nima Tashkil bo'lgan qilingan narsa. Ha, tashkil qilingan narsa. Hammaga tavsiya qilaman. Mana shu bo'zaklar 200 kilo nari berida 250 kilo kelmasdi olingan paytda mana. Xudo xohlasa, o'zgarish zo'r-da endi. Zo'r, haqiqatdan zo'r.